Sizga istalgan hajmdagi televizor kerakmi? Muammosiz. Esimda o'sha damlar, o'zi uchar gilamlar. Mana o'sha gilamlar. Avtomobilingiz uchun kerakli jihozlar bizda mavjud. O'zingizga yoqqan istalgan turdagi konditsionerlarni muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin. Qurilish boshladingizmi? Marhamat. Yozning issiq kunlarida oziq-ovqat mahsulotlaringiz uchun ishonchli hamroh. Issiq taom xohlaysizmi? Atiga 30 soniya. Aziz ayollar, sizlarni avtomat, yarim avtomat kir yuvish mashinalari kutmoqda. Dasturxoningiz ko'rkiga ko'rk qo'shuvchi idishlar to'plamini izlayapsizmi? Bu aynan siz uchun bejirim va sifatli oshxona mebellari. Sizga mebel kerakmi? Barcha turdagi mebellar bizda mavjud.